Shunday ajoyib imorat quraman degan obunachilarimiz uchun zo'r yerdan, shikant yerdan ajoyib uchastka topib qo'ydim. To'rtko'l tumani Ulug'bog' OFI 6 brigaddan 6 sotik shunday ajoyib yerdan bir uchastka topib qo'ydim, xudo xohlasa. Bu videomizga birdan like bosib qo'yasizlar, inshaalloh. Kima zo'r yerdan uchastka kerak bo'ladigan bo'lsa, 6 sotik yer ajoyib yerdan, xudo xohlasa. Угловой uchastkani. Bu ham yo'l, eldam yo'l, Alan kapital ham yo'l. Yani shunday zo'r yerdan topib qo'ydim, xudo xohlasa. Bemalol kim olsam, inshaalloh zo'r ajoyib shunday imoratlarni quraversin, inshaalloh. Orientirimiz berlar Tork deb aytiladi. Menda 74 sonli maktab qurildi, toza maktab. Детсад, hamma narsa yaqin bu yerda. Xudo xohlasa, kim olsam, o'zi ham shikant yerda joylashgan, plan shikolat bo'ladi, xudo xohlasa. Olaman, zo'r imorat quraman deb obunachilarim uchun inshaalloh kelishtirib beriladi. Endi bu yerda magazin bor, uylar bor, полный bu yerda Wi-Fi, свет, gaz, hech narsadan muammo yo'q. Hamma narsa kelib turibdi. Toza shitinadan qurib turibdi ko'chalarda. Xudo xohlasa. Yana shunday ajoyib imoratlarni qurasiz. Xo'p, 6 sotik bo'ladi bu yer, yana shunday chegarasi shu. Shu o'ydalaqina shu. 6 sotik bo'ladi, xudo xohlasa. Ko'p obunachilarimiz so'raveradi, shunday yer kerak, uchastka kerak, zo'r yerda o'lmas deb. Yana xudo xohlasa bosib beraverasiz inshaalloh. Bu yoq ham ko'cha, anak taraf ham ko'cha bo'ladi. Bu yoq ham угловой bo'ladi, xudo xohlasa. Kim olsam bosib berasiz. Xo'p, mana pulina keladigan bo'lsak, pulini 6 sotik yerni 5500 dollar aytilib turibdi. Xudo xohlasa ustuna kelib, kelishib, kim ko'rib, masalan, kelishib olaman desa, inshaalloh kelishadigan yeri bor. Yana mazra kelishadigan yeri bor. Chunki bu yerlar почти город da desak ham bo'ladi. Центр desak ham bo'ladi. Ne yerda щит qurilgan, yani toza щит ini. Ko'rdingizmi? Toza щит qurilgan. Mana ko'cha sement tashalgan. Mana shu yerda 6 sotik yer. Xudo xohlasa videolarimizga bir like bosib, shunday yaxshi yerdan uchastka qarab bergan bir yaqin do'stlaringizga tashlab qo'yasizlar. Inshaalloh kim olsam yaxshi bir imoratlarni quraversin inshaalloh. Yana ustalarimiz ishlab yuribdi bu yoqda. Maktab yoningizda, детсад yoningizda. Полный eldida imida mashinalar qatnaydi, taksilar qatnaydi masalan mana. Bu yon tarafi mana bu yon sement tashlab turibdi yana. Gaz kelib turibdi, свет kelib turibdi. Щит bor yana bu yerda. Men to'riq bor yana. Chiqqan yeringiz. Bundan arang bo'ladi. Shu arang tarafidan. Bu yo'l emas, bu yon taraf, arang tarafi bo'ladi. Uyingiz arang tarafga qarsangiz, arang taraf угол ga qaratasiz shunday. Shu yerda 6 sotik sotiladi, xudo xohlasa. Ekranda nomer qoldirib qo'yaman. Bemalol telefon etib, kelishib olaverasizlar, xudo xohlasa. Kelishgan narxda beriladi, xudo xohlasa. Videoni ko'rdingizmi, bosib beraverasiz inshaalloh. Shunday imoratni quraverasizlar. Ajoyib qilib inshaalloh. Yana bu yerlarda ajoyib ajoyib imoratlar qurib turibdi. Gap bu shuncha emas, bir gap bilan aytganda. Zo'r yer, zo'r точки, zo'r pul bo'ldi inshaalloh. Yaqin ham ko'rsatib bering ko'chani. Yaqin yo'l. Ustalarimiz ishlayapti yana. Bosib. Ustasi emas, ustalarimiz bilan kelishasiz, xudo xohlasa imoratni boshlab beraverasiz. Hamda nima yo'l bo'ladi. Eldingizmi, kaptaningizmi, ana yoqqa qarab solsangiz, aynan taraf eldingiz yo'l bo'ladi, kaptaningiz bo'ladi. Shu yer bo'ladi yana shu. Bu yoq tarafga qaraydi, ana tarafga qaraydi. Bu yoq yo'l yana. Ana yoq ham yo'l. Ikkalasi nomer qoldiraman, bemalol xarid qilib, inshaalloh yaxshi imoratlarni qurish hammaga nasib etaversin. Sog' bo'lsa, omon bo'lsalar, videolarimizni qo'llab turasiz inshaalloh.